Qochinglar, kuyovim kelyapti, qochlaring, qoch. E, qoching, bosib ketaman ey. Bosing, bosing meni. Ha, ha, pa, pa. Namuncha taqillatasiz, xuddi o'zingizni pulingizga kelganday. 3 soatdan beri kutib o'tiribman. Kiring. Oling, oling, kuyov, delfin sho'rvadan akula qo'ltig'i ham pishyapti. Chuvalchang salat ham qilib qo'yganman. O'tgan safar sakkiz oyoq zo'r edi-da. Ha, uni ham qilib beraman. Qaynota dengizdan kelsin. Ichishga suv bormi manga? Ariq to'ra suv, borib shuni iching. Kelishingiz bilan ovqat so'raysiz. Bu sizga restoranmi? Rahmat, maza qildik. Nima bo'ldi? O'zi qilib qo'ydingiz. Hozir tabib. Qayerdan kelding? Bormi? Bormi? Endichi, qo'yib yubordimi? Ha, qo'yib yubordi. Ha, otam, otam. Kuyov, yaxshi bo'lib qoldingizmi? Bitta ovqat tiqilganga shunaqa urush kerakmi? Mayli, yaxshi o'tiring, qaynona. To'xtang, kuyov, ro'zg'oringlarga sovg'a. Bogemami? Kuyov, ketmay turing, to'xtab turing bir pas. Ha, sovg'a berasizmi?